Yaxshimisiz, qalaysiz? Assalomu alaykum. Sizni tanidim. Mana shuni ichida подарка miz bor. 2000 bo'lsa, sotaman. 2000 ham nima bor? Aytmayman. Sotib ola olasizmi? Maydami? Bilmasdan turibdi. 2000 so'mingiz bo'lsa, beraman. Прям 2000 bo'lishi Chiqadimi? kerakmi? Да, faqat 2000. Hozir. Ha. Va o 2000 oldim. Xo'p, игрушка sizga. Chacha. Rahmat. Rahmat. A, sizdan keyingi qizga 2000 ga nima sotay? Sumka? Sumka. Qiz bolaga? Да, Sumka. Qiz bolaga. Bo'ldi. Rahmat. Ha, Charchamang. Sizlarga ham rahmat. Xo'p, charchamang. Alaykum, да, yaxshi. Ichida narsa bor, 2000 sotib olasizmi? 2000? Aha. Ha, hozir. Mana. Tamam. Bu sovg'a sizga. Спасибо. Keyingi odamga 2000 nima sovg'a? Наверное, marshmallow. Marshmallowmi? Да. Mayli, Спасибо. mayli. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Mana shuni ichida подарка miz bor. 2000 chiqsa, mana shuni sizga 2000 ga sotaman. Sotib ola olasizmi? Bormi o'zi? O, 2000lar bor ekan. Bu marshmallow sizga. Sizdan oldingi qiz sizga 2000 ga sotishimizni aytdilar. A siz sizdan keyingi qizga nima berishimizni xohlaysiz 2000 ga? Gul bering. Gul, hozir. Rahmat. Charchamang, salomat bo'ling. Rahmat. Xo'p. Ichida narsangiz bor, 2000 bo'lsa, sotaman. Ha, hozir qarab ko'ring. Sizga tabriklaymiz. Rahmat. Mayli, charchamang. Keyingi birinchi odamga 2000 ga nima qimmat narsa sotaylik? Kommentariy yozinglar. Kelikmi? Birinchi.